hayot tug'ilish mo'jizasi. Bitta hujayradan minglab hujayralar paydo bo'ladi. Boshida bir xil, keyin o'ziga xos xususiyatlar kasb etadilar. Ayrimlari yurak, boshqalari miya, yana birlari mitti-qo'lchalar bo'ladilar. Ajib jarayon, to'g'rimi? Oldinga o'tkazib yuboramiz. Bu hikoyaning nihoyasi o'lim. Keling, odamni mevaga o'zgartiramiz. Yo'q, baribir yoqimsiz. Hali hech kim chirishning maftunkor manzarasi degan jumlani aytmagan. Xo'sh, unga qarash biz uchun nega shunchalar yoqimsiz? Jamiyatimizda bu mavzu, ya'ni o'lim haqida gapirish qabul qilinmagan. Bu qandaydir qora taqiqlangan mavzu. Ammo tanamiz uchun o'lim bu hali yakun emas. Aksariyat insonlar uchun bu mavzu jiddiy ekanligini tushunaman. Kim uchundir bu o'ta shaxsiy narsa. Bo'lg'usi videolarda qayg'uli musiqa yoki motam ohangi bo'lmaydi. Bu haqda odatiy narsadek so'zlab beraman. U o'limdan keyingi hayot haqidagi chinakam qo'llanma bo'ladi. Bugun marhumlar bizlarga yer ostidan qanday qilib ishora berishlari, tananing qayerida sekin harakatlanuvchi bomba borligi, vafotingizdan 100 yil o'tib sizdan nima qolishi, o'z vannangizda qanday qilib izsiz yo'qolishingiz mumkinligi, nega tobutda yotish tirikligingizdagi hayotingizdan qiziqroq bo'lishi va qabristondagi muammolarni bilib olasiz.